Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Rasul Kusherbayev oxir oqibat haqiqatni gapirdi. Hamma sirni ochib tashladi. Farg'onada maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasining o'g'li 2 nafar ayolni chopib tashlamoqchi bo'ldi. O'zbekistonliklar Rossiya hududida 15 kun ro'yxatdan o'tmasdan yurishlari mumkin etib belgilandi. Mirziyoyevning tiliga tushgan va Mirziyoyevni afsuslantirgan sobiq ayol hokim qamaldimi? Irina Verishuk Rossiya Ukraina fuqarolarini harbiy asirlarga almashtirishga harakat qilgan. Samarqandda 10 ming dollar pora so'ragan bank rahbari qo'lga olindi. GM korporatsiyasi boshqaruvchilarining yillik maoshlari ma'lum qilindi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Rasul Kusherbayev oxir oqibat haqiqatni gapirdi. Hamma sirni ochib tashladi. Sudlar xolis emas. Toshkentda hamma soqqa qilib yotibdi. Amalda sudlarimiz muhofaza qilish idoralarimiz uni ta'minlab bera olmasa va amalda bir zo'ravon amaldorga yoki zo'ravon pulzor biznesmenga mani joyimni tortib olib olversa, uy joyimni buzib tashlasa istagan vaqtda, qonunlarga amal qilmay zo'ravonlik qilsa, qachonki mani joyimni noqonuniy buzib tashlasa-da bu haqda shikoyat qilsam, aksincha o'zimni ustimdan jinoyat ishlari ochishsa va bosim qilishsa, albatta bunaqa mamlakatda yashashdan ne hojat degan savol bo'ladi. Samarqandda 10 ming dollar pora so'ragan bank rahbari qo'lga olindi. Samarqand shahrida pora talab qilgan mikrokredit bank rahbari qo'lga olindi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan Samarqand shahrida tezkor tadbir o'tkazilgan. Unda mikrokredit bank Samarqand filiali rahbari 1982-yilda tug'ilgan BX Samarqand shahridagi mas'uliyati cheklangan jamiyatga 2 milliard so'm kredit ajratib berish evaziga pora so'ragani aniqlangan. U tadbirkordan 10 ming dollar miqdorda pora talab qilib oldindan 4 ming dollar miqdordagi pullarni olgan. Tadbir davomida bank rahbari qolgan 6 ming dollar miqdordagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mansabdorga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Farg'onada maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasining o'g'li 2 nafar ayolni chopib tashlamoqchi bo'ldi. Internet ijtimoiy tarmoqlarida tarqalgan Uchko'pir tumanidagi bog'cha hududida tuman bo'limi mudirasining o'g'li 11-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining sobiq mudirasi va singlisini chopib tashlamoqchi bo'ldi sarlavhali video xabar tarqaldi. Mazkur holat Farg'ona viloyat ichki ishlar bo'limi tomonidan o'rganildi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 28 aprel kuni Uchko'pir tumani Miltiqchi qishlog'ida joylashgan 11-chi maktabgacha ta'lim muassasasiga yangi mudira tayinlanganligi sababli tanishtiruv jarayonida sobiq maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasi MA'ning onasi MQ va tuman maktabgacha ta'lim tashkiloti boshlig'i GH o'rtalarida janjal kelib chiqqan. MQ GHga tan jarohati yetkazgan. Mazkur janjalga GHning o'g'li AH aralashib, MQ, MA va QMlar bilan janjallashib, avtomashinasi yukxonasida bo'lgan chopqa dastgalla bilan onasini yana bezovta qilishsa, shu bilan chopib tashlashini bildirib tahdid qilgan. Holat shu kunning o'zida tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan o'rganilib, birlamchi hujjatlar rasmiylashtirilgan va tomonlarning jarohat yuzasidan sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. O'tkazilgan sudga oid tibbiy ekspertizaning xulosalariga ko'ra, GH va AH erkaklar yengil, MQ sog'lig'ini buzilishga olib keladigan yengil shikastlar olganligi aniqlangan. Holat yuzasidan Uchko'pir tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaro MQ'ga nisbatan jinoyat kodeksining 277 moddasi 1 qismi bezorilik bilan fuqaro AH'ga nisbatan 109 moddasi 2 qismi qasddan badanga yengil shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv harakatlari o'tkazishga kirishilgan. O'zbekistonliklar Rossiya hududida 15 kun ro'yxatdan o'tmasdan yurishlari mumkin etib belgilandi. Xuddi shunday qoida O'zbekistonga kiruvchi rossiyaliklarga ham tegishli bo'ladi. Bunday qadam mamlakatlar o'rtasidagi do'stona munosabatlarni yanada rivojlantirishga xizmat qilishi ko'zda tutilgan. Ilgari qonunda o'zbekistonliklarning Rossiyada bo'lish muddati 7 kun, ruslarning O'zbekistonda bo'lish muddati esa 3 kungacha cheklangan edi. 2022 yil 1 maydagi 118 yangi hujjat ham avvalroq Federatsiya Kengashi tomonidan ratifikatsiya qilingan va huquqiy axborotning rasmiy internet portalida e'lon qilingan. Tushuntirish xatida aytilishicha, ayni paytda Tojikiston, Belarus, Armaniston, Qozog'iston va Qirg'iziston fuqarolariga ham xuddi shunday yondashuv qo'llanilmoqda. Mirziyoyevning tiliga tushgan va Mirziyoyevni afsuslantirgan sobiq ayol hokim qamaldimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Qarshi tumanining sobiq hokimi viloyatdagi yagona ayol hokim edi va uning qo'l ostidagilardan bir qanchasi qamoqqa olinganligi to'g'risida xabarlar tarqaldi. Norasmiy ma'lumotlarda Qarshi tuman sobiq hokimi Mustafoyeva, tuman qishloq xo'jaligi bo'limi sobiq boshlig'i, suv xo'jaligi bo'limi sobiq boshlig'i, tuman hokimining qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari Jahongirov va yana bir qator mansabdorlar ko'p miqdorda davlat tomonidan ajratilgan subsidiya mablag'larini o'zlashtirgan
yana ortidan qamoqqa olinganligi qayd etilgan. Holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati prokuraturasi radiya bilan chiqdi. Radiya ijtimoiy tarmoqlarda Qarshi tumanining sobiq hokimi ayblanib qamoqqa olinganligi haqida tarqalgan yolg'on ma'lumotlar yuzasidan Qarshi tuman prokuraturasi tomonidan 4 milliard 198 million so'm miqdordagi subsidiya mablag'larini talon-taroj qilganligi holati bo'yicha tuman hokimi sobiq o'rinbosari, qishloq xo'jaligi va irrigatsiya bo'limlari boshliqlari jami 3 nafar shaxs Jinoyat kodeksining 167-209 moddalari bilan ayblanib, qamoq ehtiyot choralari qo'llanilgan. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha Qarshi tumanining sobiq hokimi Mustafoyeva ayblanuvchi sifatida jalb etilmagan. Ayrim shaxslar tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda sobiq hokim jinoiy ish doirasidagi aybdor deb topilib, qamoqqa olinganligi haqida yolg'on ma'lumotlar tarqatilmoqda. Shunga ko'ra, aholi o'rtasida yolg'on va haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlarni tarqatish tegishli javobgarlikni keltirib chiqarish haqida ogohlantiramiz. Irina Verishuk Rossiya-Ukraina fuqarolarini harbiy asirlarga almashtirishga harakat qilgan. Rossiya-Ukrainalik fuqarolarni Jeneva konvensiyasiga zid tarzda rossiyalik harbiy asirlarga almashtirishga harakat qilgan. Bu haqda Ukraina bosh vaziri o'rinbosari Irina Verishuk BBC bilan suhbatida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bu ukrainaliklar Rossiyaga kuch bilan olib ketilgan va Rossiya tomonidan dastlab ularni almashish uchun garovga olish rejalashtirilgan. Biroq Ukraina buni rad etib, Rossiyadan asirga olingan Ukrain fuqarolarini qaytarishni talab qildi. Biz mingdan ortiq odam garovga olinganini bilamiz. Ulardan deyarli 500 nafar ayol. Ular Kursk, Bryansk, Ryazan, Rostov qamoqxonalari va hibsxonalarda ekanligini ham bilamiz, dedi Verishuk. Bundan tashqari, bosh vazir o'rinbosariga ko'ra, Rossiya asirga olingan Ukrain fuqarolarini ozod qilishni kechiktirmoqda. Verishukning so'zlariga ko'ra, yaqinda Ukrainaga Rossiyadan 9 nafar tinch aholi vakillari og'ir jarohatlar bilan jo'natilgan. Ular orasida Rossiyada oyoq-qo'llari amputatsiya qilinganlari ham bor. Bosh vazir o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, ularning ba'zilarida aniq qiynoq belgilari bo'lgan. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqini Ramazon hayiti bilan tabrikladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqini Ramazon hayiti bilan tabrikladi. Tabrik matni O'zbekiston Respublikasining matbuot xizmati tomonidan e'lon qilindi. Qadrli vatandoshlar, avvalo siz azizlarni, yurtimizdagi barcha mo'min musulmonlarni, butun xalqimizni muborak Ramazon hayiti, Iyid al-Fitr bilan chin qalbimdan samimiy tabriklab, barchangizga o'zimning chuqur hurmatim va ezgu tilaklarimni izhor etaman. Qalblarimiz quvonchga va ezgu niyatlarga to'lgan ushbu saodatli va munavvar damlarda avvalo shunday tabarruk kunlarga yetkazgani, bayramni tinch va osuda muhitda oilamiz, el-yurtimiz bilan xotirjamlikda kutib olayotganimiz uchun Yaratganga cheksiz shukronalar aytamiz. Xalqimiz asrlar davomida buyuk diniy qadriyatlar, saxovat va mehr oqibat ramzi sifatida e'zozlab kelayotgan bu ulug' ayyom keyingi paytda ijtimoiy hayotimizda yanada mustahkam o'rin egallab borayotgani albatta barchamizni xursand qiladi. Ayniqsa bu yil Ramazon bayrami inson qadri va manfaatlari uchun degan olijanob g'oyani o'zida mujassam etgan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi asosida keng ko'lamli islohotlarimiz yanada yuksak bosqichga ko'tarilayotgan, tarixiy sharoitda o'tayotgani uning fayzi va shukuhini keskin oshirmoqda. Chindan ham dunyo ahlini o'zaro do'st va birodar qilib, totuvlik va hamkorlikda yashashga da'vat etadigan Ramazon hayiti inson qadrini ulug'lashning yorqin namunasi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Hech shubhasiz, siz inson qadrini uning diniy sohadagi huquq va manfaatlari bilan uzviy bog'liq holda ko'rasiz. Shuning uchun so'nggi yillarda mamlakatimizda diniy qadriyatlarimizni tiklash bebaho ilmiy-ma'naviy merosimizni o'rganish va targ'ib etish borasida ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Buxoroda 7 ulug' pir, Surxondaryoda Imom Termiziy ziyoratgohlari, Qashqadaryoda Abu Muin Nasafiy, Toshkent viloyatida Zangiota, Namanganda Sulton Uvays Qaraniy, Toshkent shahrida Suzuk ota yodgorliklar majmuasi kabi mutabar maskanlar har tomonlama obod qilingani bu fikrni yaqqol tasdiqlaydi. Hozirgi kunda ana shu xayrli amallarimizning mantiqiy davomi sifatida Buxoroda Mir Arab oliy madrasasi, Samarqandda Imom Buxoriy yodgorlik majmuasi hamda Toshkent shahrida O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazida keng ko'lamli qurilish va bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Muhtaram yurtdoshlar, ma'lumki, dunyo bo'ylab tarqalgan koronavirus pandemiyasi tufayli muborak haj va umra amallarini ado etish uchun ba'zi cheklovlar kiritilgan edi. Qanday og'ir bo'lishiga qaramay, joriy yilning yanvar oyi boshlarida fuqarolarimizning umra ziyoratiga borishlarini qayta yo'lga qo'ydik va qisqa vaqt ichida 35 mingga yaqin yurtdoshlarimiz qulay sharoitlarda orziqib kutilgan bunday ezgu amallar bajarish imkoniyatiga ega bo'ldi. Yana bir xursandchilik, bu yil muborak haj ibodatini amalga oshirish uchun imkoniyat paydo bo'lganini siz azizlarga yetkazishdan mamnunman. Bu sinovli kunlarda sabr-toqat va matonat bilan barcha qiyinchiliklarni yengib o'tgan vatandoshlarimiz uchun Alloh taoloning yana bir rahmati desak to'g'ri bo'ladi. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda dunyodagi vaziyat qanday shiddat bilan o'zgarib borayotganini barchamiz ko'rib bilib turibmiz. Ayrim mintaqalardagi mojarolar tez alanga olib, tinchlik va xavfsizlikka jiddiy tahdid tug'dirmoqda. Ularning barchasi oldimiz
oldimizga muhim vazifalarni qo'yib, doimo xushyor va ogoh zamon bilan ham nafas bo'lib yashashni taqozo etmoqda. Muqaddas dinimiz ham chin musulmon odam har qanday sinov va muammoga hamisha tayyor turishi zarurligini, pok niyat, ezgu amallar bilan yashaydigan bandalarga albatta yuksak ajr mukofotlar ato etilishini uqtirib keladi. Shu ma'noda yurtimizda barqarorlikni ta'minlash, o'zaro hurmat va hamjihatlikni mustahkamlash qadimiy va o'lmas qadriyatlarga tayangan holda taraqqiyot sari jadal odimlash davr talabidir. Ana shunday aniq maqsadlarni ko'zlab doimo oldinga intilgan taqdirdagina biz bugun kechagidan, ertaga bugungidan ko'ra katta yutuqlarga erishmog'imiz, obod va farovon hayot kechirmog'imiz mumkin bo'ladi. Barchamizning umidimiz va tayanchimiz bo'lgan yoshlarimizning qalbi va ongida ana shu muhim fazilatlarni uyg'onlashtirib, ularni jahon maydonida raqobatbardosh yetuk avlod etib tarbiyalashimiz shart. Hech qachon unutmaylikki, dunyodagi o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan eng katta boylik bu bilim va tarbiyadir. Bu borada boy milliy an'analarimiz asosida shakllangan o'zbekona tarbiya bilan birga bizga yaqin do'st va xayrixoh bo'lgan davlatlardagi ilg'or hamda zamonaviy ta'lim tajribalaridan oqilona foydalansak, ko'zlagan ulug' maqsadlarimizga albatta yetamiz. Fursatdan foydalanib, dunyoning uzoq va yaqin mamlakatlaridagi barcha musulmonlarni Ramazon hayiti bilan samimiy tabriklab, ularga tinchlik, bardavom taraqqiyot va ravnaq tilaymiz. Aziz vatandoshlar, ushbu muborak kunlarda xonadon va mahallalarda, shahar va qishloqlarimizda mazmunli va ko'tarinki kayfiyatda o'tkazish uchun Ramazon hayiti munosabati bilan yurtimizda dam olish kunlari e'lon qilinganidan xabaringiz bor. O'ylaymanki, bunday qulay sharoit bayramning fayzu tarovatini, qadr-qimmatini yanada oshiradi. Binobarin ushbu hordiq kunlarida mutabar ota-onalarimizni ziyorat qilish, bemorlar va muhtojlar holidan xabar olish, yaqinlar bilan didor ko'rish uchun yaxshi imkoniyatdir. Ishonchim komilki, jamiyatimizda ijtimoiy ma'naviy muhitni yanada yaxshilab, har bir insonning avvalo yoshlarning hayotda munosib o'rin egallashiga ko'maklashishga qaratilgan insonparvarlik ruhidagi ishlarimizning ahamiyatini xalqimiz albatta yaxshi tushunadi va ularni amalga oshirishda faol ishtirok etadi. Muhtaram yurtdoshlarim, sizlarni, butun xalqimizni, mamlakatimizda keng nishonlanayotgan muborak Ramazon hayiti bilan yana bir bor chin yurakdan qutlab, barchangizga sihat-salomatlik, baxtu saodat, oilalaringizga xotirjamlik, fayzu barokat tilayman. Bayram shukuhidan qalblaringiz yanada nurafshon bo'lsin. Ona yurtimiz tinch, hayotimiz farovon bo'lsin. GM korporatsiyasi boshqaruvchilarining yillik maoshlari ma'lum qilindi. Amerikaning eng yirik avtomobil korporatsiyasi GM General Motors bosh direktori Meri Barra kompaniyadagi rahbarlik faoliyatining 8-chi yili uchun tavon puli sifatida jami 29.1 million dollar ishlab topgan. Bu 2020 yilga nisbatan 23% ko'p. Qayd etilishicha, yirik avtomobillar ishlab chiqaruvchi kompaniyaning yillik paroksi bayonotda uning tavon puli umumiy miqdorida 5.3% oshirilgan. 2.1 million dollar asosiy ish haqi, 14.6 million aksiya mukofotlari, 3.9 million dollarlik opsion mukofotlari, 7.6 million dollarlik rag'batlantirish rejasi bo'yicha kompensatsiyalar mavjud ekani qayd etilgan. Bu uning 2020 yilda olgan miqdoridan 2 barobar ko'p. GM joriy yilda Shimoliy Amerikadagi elektr transport vositalarining hajmi, ishlab chiqarish muddati va sifatini ko'rib chiqishni boshladi, chunki u rahbarlar uchun uzoq muddatli kompensatsiyalarni belgilaydi, dedi Barra. Barraning tavon puli Ford bosh direktori Jim Farrellga berilgan paketdan taxminan 6 million dollarga ko'p. Lekin u 8 buyon GM boshqaruvida Farrellning o'tgan yilgi tovon puli esa deyarli 2 barobar oshib 22.8 million dollarni tashkil etdi. Bu uning bosh direktor sifatida birinchi yili hisoblanadi. Qayd etish mumkinki, GMning 2021 yilda soliqlar to'lashdan oldingi xarajatlari 47% oshib 14.3 milliard dollarni tashkil etgan bo'lsa, daromad 3.7% oshgan va 127 milliard dollar yetgan. Boshqaruvchilarga tegishli kompensatsiyalar: kompaniya prezidenti Mark Royce 12.5 million dollar, Paul Jacobson moliyaviy direktor sifatidagi birinchi yilida 9.6 million dollar, global maslahatlarni ishlab chiqish, xarid qilish va ta'minot zanjiri bo'yicha vitse-prezident Doug Parks 8.8 million dollar, Shimoliy Amerika tarmog'ida prezident Steve Carlyle esa 9 million dollar maosh olgan. Ma'lumot uchun, Chevrolet, GMK va Cadillac singari brendlar korporatsiyaning bo'limlari hisoblanadi.